Nimaga tishimizga go'sht qilib qolsa, tilimiz bilan olishga harakat qilamiz? A зубочистка ni olsa bo'ladi-yu. Nimaga zakazimizni kutayotganimizda chekka buklab o'tirib kutamiz? Shuni buklamasdan kutsa ham bo'ladi-yu. Nimaga uydan chiqib ketayotgan paytimiz telefonimizni 5 sekundga zaryadga qo'yamizda, olib keyin chiqib ketamiz. Nimaga og'ir ko'tarayotganimizda обязательно yuzimizni qilib tirishtirib ko'taramiz? Shu narsani oddiy ko'tarsa ham bo'ladi-yu. Yo, nimaga qizlar kosmetika qilayotganda og'zini ochib bo'yanadi? A yopib bo'yansa bo'ladi-yu. Nimaga daraxt oldidan o'tib ketayotganimizda обязательно bargini uzgimiz keladi? Shuni uzmasdan ketsa ham bo'ladi-yu. Nimaga eshik taqillatayotganda tepasidan taqillatamiz? A pastdan taqillatsa bo'ladi-yu. Nimaga musulxonaga kirib axlat tashlayotganimizda nafas olmasligiga harakat qilamiz? Nimaga telefonda soatni tekshiraman deb zaryadga qaraymiz? Nimaga пустой баклажка ni boshimizga urib o'tiramiz? Nimaga tirnoq oladigan kunimiz qo'limiznikini olamizda, oyoqnikini игнор qilamiz? Nimaga kaftimiz qichisa qo'l bilan emas, shuni tishimiz bilan qichiymiz? Nimaga pista chaqishni boshlasak, o'zimizni to'xtata olmaymiz? Nimaga? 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 Nimaga Uklon bannerlarida so'zlarni yopib qo'ygan? Bu nima? Rostdan nima yopib qo'ygan? Yo, nima bunaqa odamlarni qiziqtirib intriga qilishyapti? Yo, mani asabim buzilyapti. Bannerdagi so'zlarni ochib qo'ysa bo'ladi-yu. O'shada mana misol uchun bizga so'zi mana bu so'z nima? Kefirmi bu? Musofirmi bu? Nima bu? Man qanaqa safar uchun 70% chegirma? Man hozir portlab ketaman. Balki yopishtirib qo'ygandir, a? Aktivni shunaqa qilib qo'yishibdi. ChatGPT yozmasang men bugun точно uxlamayman. Aynan bizda deya olmaymiz. Nima deya olmaymiz? Deya olmaymiz ani.